Esingdami, bizni maktabda bitta oppoq qiz bo'lardi, shunaqa pismiq edi. Qaysi? Eshikdan kirib kelganda salom bermaydigan qizmi? Ha, o'sha. Doim daftarini quchoqlab yurardi. Ha, Tixonya, esimda. O'shanda Maftuna stulni surib qo'yib, bechora qiz yiqilib tushgandi, бедняжка. Maftuna ham bir alamzada edi, duch kelgan bilan urishardi. Ginachi? Sardorchi? Doim orqa partada uxlardi, beg'am bir uyquchi edi, esingdami? Beg'am nima edi? Равнодушный. Anuchi, no'noq, shalviragan, неуклюжий. Qaysi? Botir. Doim o'tayotib kitobimni tushirib yuborardi. U ham mayli, anu shaltoqchi? Kim edi shaltoq? E, qo'y, ismini ham aytmay, eslagim kelmaydi. Неряха. Maktab payti baribir yaxshi edi.